Assalomu alaykum qadrli chorva ishqibozlari, qo'y ishqibozlari. Mana bunaqa bo'g'oz sovliq ishqibozlari. Mana bu bugun syomkalarni boshladik. Namangan viloyati Kosonsoy tumani Tergachi chorva bozoridan. Videolarni oxirigacha ko'rib, maksimalni do'stlarga ulashib, like bosib keting. Yaxshi narxlarda chiqarib berishga harakat qilaman. Bo'lmasam boshladik. Bo'g'ozlaridan boshladik. Gigant. Bo'ylari 90-85 plus. Soni nechta? Soni 4 ta qoldi hozir. Soni 4 ta qoldi. Sotildi shekilli. Necha puldan ketdi shu? 13 million 300 mingga ketdi. 13 million 300 ming. Bularda soni 4 ta qolgan bo'lsa, bozoringiz yurib ketibdi. Bo'ladimi? Bularda nechinchi qoringa? 6 tish ekan, ha? 2-chi, 3-chi qoringa. Bularda narxlari qancha? To'rttasini 7 dan kami bor, kami bor, kami bor. Beramiz. Ammo lekin hammasi qorin tashlab qo'ygan aka. Qorin tashlab chiroyli ekan. Mana qorasi qo'zi hali tusham yo'q. Qorasi bo'g'oz. Yerini osilib qolibdi. Buni dastlabkilar qayergacha? Vodiydan Toshkentga qilib beramiz, qolgan yerlarga kelishamiz aka, xudo xolasa. Nomerlarni qoldiramiz. 97lik 306 98 06. Aloqaga chiqarasizlar mana shu qo'ylar, gigant qo'ylardan kimga kerak bo'lsa, qarash tortish qilaverasizlar. Bo'lmasa biz davom etamiz. Qo'chqor, qo'zi qo'chqorlarni qoralaridan. Qayda qo'yi bular? Vohanikimi yo'q? Ha, vohani qo'ylari. Hammasi qo'chqor, kuchmasi yo'q-a? Yo'q aka, kuchmasi yo'q. Kuchmasi yo'q. Soni nechta? Soni 21 ta. Mana bu Qirg'iziston qo'yiga o'xshayapti. Bitta Qirg'iziston qo'yi ham bor ekan-a? Soriq va 21 ta deyapsiz. Ha, bo'ylari 75-80 atrofi. Bir qo'ra ekan, rosa. Bitta obunachimizni qo'yi ekan. Buni narxlari necha bo'ldi? Aka bor. 4,5 million ketdi beraman. 4,5 milliondan hammasini. Xayri ham bormi o'zingda? O'tib ham beraman. Dastlabkilar Samarqandgacha. Samarqandgacha. Qalashib tortish olaverasiz. Bitta ikkita olaman deganlargachi bo'laveradi. Kelishaveradi. Bitmaydi qo'yishdi o'zi yo'q. Telefon nomerlar qoldiramiz. 88. Aha. 687. Aha. 03 13. Ha, telefon qilasizlar. Yeb ichishlarini bir, ha, isboti bilan bitta. Yeb ichmasa qo'y bilan turmaydi aka. Ha, zo'r. Badallari ham zo'r ekan. Bitta ehsonga yeraveradigan qo'ylar ekan. Davom etamiz. Yana qo'zi qo'chqorlarni Qirg'iziston variantlari. Bo'ylari 75 plus minus ekan. Soni nechta? 15 ta. 15 ta bir qo'ra obunachini qo'yi ekan hammasi. Ikki kishi bo'lishib olsa ham bo'laveradi. Buni narxi qanaqami? Narxi bo'g'oqani 4 milliondan. 4 milliondan? Ha. Xayri ham bor-a? 100 ta xayri bor. 4 milliondan 100 mingdan o't berishar ekan. Sonini aytib o'tishdi, lekin ikkitasini 11 ga beramiz ana. Ayda ikkita kattaroq ham bor ekan, 10 millionga berishar ekan. Lekin 11 million. Ha, 10 millionga beravering. Telefon qilasizlar, berishadi. 10 milliongacha qo'shib berasizlar. Aytganiga sotmaydi hamma. Lekin bular bitta ehsonni o'tkazib ekan haqiqatdan ham bedani bor. 45 kilo keladi aka. 45 kilo atrofi ekan. Bitta ikkita bering ham bor ekan, 43 bering ham bor. Bitta ikkita olaman deganlarga ham 42 dan yoqqanni. Ha, yoqqanni 42 dan Telefon nomerlari qoldiramiz. 90lik. Aha. 794. Aha. 44 94. Telefon qilasizlar mana. Lekin mana bu chiroyli ekan, lekin ha mana. Mana qulog'i uzun. Mana bu ham rosa boqadigan qo'ylar ekanda. Boqma qo'ylar ekan. Qo'chqorchalar. Kuchmasi yo'q-a? Kuchmasi yo'q, ha? Ha. Bo'lmasam davom etamiz, qadrli obunachilar, hurmatli obunachilar. Qo'zi qo'chqorlarni optim joyiga, chiroylilari. Lekin bozorda bitta shekilli bu chiroyli qo'ylar, ha? Qirg'iz qo'zilari. Qirg'izistonda qo'zilaridan. Yoshlari 7 oy atrofi. Soni 8 boshmi? Son 8 bosh. Narxicha ekan bular? Savdo qilishyapti 8tasini. 8tasini nech pul berishyapti? Bilmayman, gaplashishdi. Nech pul deyapsiz o'zi? 4.5 dan olaylik. 4.5 dan xayri bor. Telefon nomerlar qoldiramiz endi. Navoda baraka bo'lmasa. 93lik 942 43 43. Ha, telefon qilasizlar mana. Agar baraka bo'lmasa, sotilmasa olaverasizlar mana. 4.5 dan kam bor ekan. Ikkita qoldimi uka? Ha, ikkita. Ikkita qoldi. Narxini arzon qilib berarsan, ikkita qolgan bo'lsa. Ikkovi pichma ammo. Ikkovi pichma. Haligi nima desa bo'ladi? Go'sht yo'nalishga boqadigan, ha? Narxi qancha bir ikkalasi? Bu ikkovi 400 mingdan kami bor. 4 million? 400 mingdan kami bor. 4 milliondan kami bor, to'g'ri? O'tib beraman, telefon qilishsin, avvalga telefonda gaplashamiz. 4 million 400 mingdan kami. Dastlabki bor, Toshkentgacha besplat. Ha. Telefon nomeri qoldi. 99lik 306 35 42. Aloqa chiqarishlar. Ikkovi ham tiniq lekin go'shtga lekin zo'r variantlari. 100 kilo, 100 mingdan kilo qiladi. Ikkoni ham badani ham yaxshi. Badani hozirdan zo'r ekan o'zi, yaxshi. Barakasi. Endi chiqincha, endi ko'tarib qolib. Yo'llar davom etadi. Chiroyli qo'chqorlar. Qo'zimi hammasi aka? Shagi ham bor, qo'zi ham. Bo'ylari 85 atrofi bo'ylari. Lekin oq yuzlari ekan. Soni nechta bu yerda? Tohirjon aka? 11dan. Soni nechta? 9 ta. 9 ta. Bitta qora ham bor. Bitta qorasi ham bor ekan. Chiroyli ekan. 9tasi narxi qancha aka bular? 6.5 Pichmasi yo'q a? Yo'q, yo'q. 6.5 dan bor. Dastlabkilar bor a? Dastlabki hamma yoqda bor. Qayeri bor 6.5? Ozmi? Qayeri bor? Nomerlarni qoldiramiz. 99lik 140 22 23. Aloqa chiqasizlar, bitta ikkita kerak bo'lsa ham aloqa chiqaverasiz. Plyus minus bor ekan. Lekin quloqlari uzun, gabarit katta, oq yuzlaridan ekan. Bo'lmasam biz yana optim joytiga Qirg'izistonda qo'chqor emas aka bular. Hammasi qo'chqor aka. Qo'chqorlar. Qo'zi qo'chqorlar 6-7 oylik, bo'ylari 75 plyus 80lari ham bor ekan. Mana bular 85. Mana shunaqa 85 ham mana busi endi aytadi. Narxlari optimiga necha pul aka? Hammasini olib bir tortib. Kami bor. 5.5 dan kami bor. Dastlabkilar O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda aka. Toshkentgacha besplat. Bespul Toshkentgacha bespul. Soni nechta dedingiz? Son 16 ta aka. 16 ta. Bir qo'ra, rosa bir qo'ra ekan. Bir yerniki. Oldi chishaki chiqish. Mana hoji buva. Mana shu ikkalasi savdo bo'lyapti ekan. Kelishtirib beraman. Telefon nomerlari bitta aytib yuboring. 94lik. Aha. 309 19 21. Aloqa chiqasizlar, mana zo'rlari shu yerda. Videolarimiz davom etadi. Qo'chqorlarni gigant variantlarida. Bo'ylari 95 atrofi. Aka buni qo'chqor aka, pichma emas. Narxi necha pul deyapsiz? 7.5 dan. 7.5 dan ozgina xayri bor ekan. Ikkovini bitta olaman, 7 dan beraman deyishsa-chi aka? Beraylik 7 dan. 7 dan o'tib berasiz. Ha, o'tib beraman. Arzoncha ekan. Lekin qo'y zo'r boqilgan ekan. Qo'chqorlar, shisha qo'chqorlar. Bittasini olaman desa ham beraverasiz, ha? Mana bu lekin dahshat zo'r ekan. Qirg'iziston qo'ylari ekan. Qirg'iz qo'chqorlar. Yoshi qanaqa? 2 tishdan. 2 tishdan. Telefon nomerlarini qoldiramiz aka. 93lik. Aha. 795 Aha. 22 31. Aloqa chiqasizlar, mana zo'rlari shu yerda ekan. Davom etamiz, qadrli obunachilar, qo'chqorlarni zo'rlari. Sim jinoyatlari. Soni nechta aka bu yerda? Soni. Soni 10 ta. 10 ta. Va sariq qo'chqorlarning narxi necha pul aka hammasi? Bular ha 8 milliondan kam. 8 milliondan xayri bor. Lekin gabariti juda katta ekan, uzun ekan, ha? Bo'ylari 85 plus. Mana bu endi 80 atrofi. Bir qator ko'raverasizlar, hammasi qo'zimi aka? Shagi ham bor, bitta ikkita. Ha, shakka o'tgani ham bor. Telefon nomeri qoldiring aka. 33lik. 33lik, ha. 700 Aha. 09 99. Aloqaga chiqasizlar, mana zo'rlari. Birinchi qo'llari. Davom etamiz. Qo'chqor emas aka bular. Qo'chqorlarni oyoq qo'li uzun variantlari, quloqlari ham katta. Bularchi aka, sizdan bular? Yo'q, bu sog'liqlar, bular sog'liq boshqa. Ha, egasi boshqa. Bu 4 dona ekan soni aka. 4 donani hammasini narxi qancha aka? Nima, bir tortib. 6,5 dan. 6,5 dan kami bor, a? Ozgina kami bor ekan. 6,5 dan kam. Ha, birasi qonunsiz. Chiroyli. Dumbalari katta-katta, eti oshi ham yaxshi. Aka, telefon nomerlarini qoldiramiz. 93lik. Aha. 674 22 99. Aloqaga chiqasizlar, mana xayrini qilib beraman deyishyapti. Dastlab keladi, kelishib nima qilaverasiz? Aka, bular qo'chqormi aka? Soni nechta? 3,5dan bo'ldi. 3,5dan oldingiz? Ha, Samarqanddan lipo yerdan telefon qilyapsan, sotarim. Ozgina foydasi. Ozgina foyda chiqsa. 3700 ming. Mana shunaqa tushdi bozorda. Zo'r. Barakasini bersin. Bo'ldimi? Ya o'xshatish. Telefon nomerini berib yuboring unda. 94 641 66 86. Kim 3700 mingdan bersa, mana sotaveradi. Ketaveradi. Samarqandga. Orasini yuzim bera olmaydi. Qurg'ochilari zo'rlari, gigant variantlar. Aka, soni nechta aka bu yerda? 11 ta ekan. Bitta qo'chqori ham bor ekan-a? Bitta qo'chqori bilan 11. Urg'ochilar hammasi bo'g'oz yaqin ekan. Mana bu qarang, o'ta yaqin. Mana u yoshroq, endi oltinchisi chiqadi. Ikkinchi, uchinchi qoringa bo'g'ozlar ekan. Bo'g'oz qisini bilmayman, qo'chqor bilan yurgan. Tash qo'chqor bilan yurgan ekan. Yaqin ekanligi, mana bular osilib qolibdi yo'llar. Olasi ham kuchli ekan. Narxi necha pul deyapsiz aka buni hammasini? 12 million. 12 milliondan kami bor ekan. Dastlabkilar bor aka, telefon nomerini aytib yuboring. 94 Aha. 620 62 dan. Xayri bor aka, aytgan narxi. Xayri bor, ha. Aloqa chiqasizlar uning. Bo'g'ozlarni gigant variantlari ekan, mana lekin kuchli ekan. Umurbek deb chiqib ketdi. Bo'lmasa biz davom etamiz. Qo'zi qo'chqorlarni gigant variantlaridan. Bular qo'zimi yo shishaklar ham bor? Shishak o'tgan. Ha, 4-3 ga chiqqan. Bo'ylari 90 90 plis. Plis ekan, mana bu 95 zo'r bash qizil. Yonidan ko'ringda. Aka, mana sizdanmi? Eti ham o'ta zo'r ekan. Mana pardoz andoz ishlari olib borilmoqda. Bular narxi necha pul deyapsiz? 5 tasi. 5 tasini 8,5 dan aytyapti. 8,5 dan ayri bor ozgina. Bular ham sotiladimi? Bular ham sotiladimi? Sotiladi, sotiladi. Toshkentgacha dastlabki. Dastlabkisi Toshkentgacha. Yo'q ham bor, kelishilgan holatda. Kelishilgan holat, O'zbekiston bo'ylab bor, kelishilgan holatda. Bularni 6,5 dan kam bor Bular 6,5 dan. Telefon nomerlarini qoldiramiz aka. 99lik 516 31 88. Aloqa chiqasizlar, mana bitta ikkita tanlov ham kelishtirib beradi. Eti zo'r ekan. Sot. Ha, bering endi. Sot, bering hamma. Mana baraka bo'ldi. Nechtasi bo'ldi Akmalxon aka? 5 ta. Qaysi bilan qaysi? Mana ikkovi bo'ldi. Nech pul bo'ldi aka ikkovi? 5 million 650 mingdan bo'ldi. 5 million 650 ming so'mdan mana barakasini bersin. Olganga ham, sotganga ham. Qo'zilari chiroyli variantlari. Qo'chqormi bu bittasi? Qo'chqor ekan. Buni qo'chqor. Puli yengil bo'lsa kerak a bu. Puli o'ta yengil. Dastlabkilar bor. Bo'ylari 75, shunaqa 70 chiqadi-da, 70 olishaveradi. Qirg'izistonning baldog'lari bilan kirib chiqdi. Ikki dumba. Rosa boqadigan yeb ichishlari isboti bular. Yemingizni yeb qo'yadi. Buni maqtayapti, narxi qancha buniki? Bo'ladiganini Bo'ladigan 7 million. 3,5 million so'mdan 7 millionga mana. Lekin qo'ylar arzon. Telefon qilasizlar 7 million deyishsa, ancha o'z berishadi. Men nomimdan chiqsangiz o'z berishadi. Telefon nomerlari 93. Aha. 118 118 96 96. Ikkita 96 mana. Aloqaga chiqasizlar. Bo'lmasam qo'zi qo'chqorlardan yana boshladik. Son nechta bu yerda? 2 ta 4 ta 6 ta 8 ta. 7 tami 8 ta? 7 ta berdi, man 3 ta 10 ta. 10 ta ekan, bir pachka ekanda. Bo'ylari 80 atrofi. Puli ham arzon. Puli arzon ekan. Bering. Necha pul beryapsiz aka? 34. 3 million 400 ming sariq. 3 million 400 ming berishyapti ekan mana busiga. Yaxshi. Bering, rozi bo'lib bering. Qay necha pul dedingiz? 3 million 600 bering dedi. Mo'ljalim 3,5 ekan, 50 ming qo'shib bering. O'zi biz chiqdik tepaga. 50 ming. Bu yoq tushmayapti xolos. Hey, mo'ljalim 3,5. 50 ming xayr qilib ber. 36 emas. 50 mingga ish bitadi. Mana. Rozi bo'ling. Lavzing davomchi internetda 3000 ta odam ko'radi, 3000 4000 ta mana. 34 ga ana. 34. 50 ming qo'shing, beradi. Bering. Hey, lavzim doling aka. Bering. Yaxshi, mana bermadilar. 33 million 400 mingga bermadilar. Bular narxi necha puldan qo'chqorlarni kattalar? Kattalar sotildi mendan. Sotildi. Necha puldan? 5tasi 41,5. Aha. 12 9,5. Barakasini. Videolarimiz davom etadi. Qadrli obunachilar, video davomida o'zimni urg'ochi yarchkalarimni mana qo'shib yubordim. Hammasi sotiladi. Mana bir boshdan hammasini ko'raverasizlar, orqa tarafdan. Hammasi o'zini jupi bor mana. Oldi tarafdan. Hammasi urg'ochi. Keyin mana bir boshdan ko'raverasizlar, chiroylilari, oq yuzlari, kelishgan variantlar. Qadrli obunachilar, bularni narxlari har xil, hammasidan ana jup-jupi bilan. Mana bu ikkovi urg'ochimiz yoshlari 6-7 oylik atrofi, 7 oylik olaverasizlar. Ikkovining narxi mana. Orqa razrezi ham zo'r, kelishgan, quloqlari ham uzun. Ikkovini 8 million 500 mingga beramiz. Mana bu ikkita urg'ochimizni narxi mana. Oq yuz bular ham. Quloqlari katta. Ikkovini 8 millionga beramiz mana. Mana bu ikki urg'ochimizni buni puli yengil variantlari. Mana. Oldidan ko'rinishlari qator ko'raverasizlar. Buni 7,5 millionga dastlabkasi vodiy bo'ylab Toshkentgacha. O'zimni qo'ylarim hammasi urg'ochi. Qo'ylarim. Bir qator qator ko'raverasizlar. Hozir metrlab o'lchab beramiz. Mana metrlari mana yerdan birinchi partiyani yerdan balandligi mana 75 ga olaverasizlar. Mana 80 chiqyapti mana. Yondan ko'rsatyapman. 75 plus ga olaverasizlar. 80. 75 dan u yog'i sizlarga bonus. Ikkinchi partiyamiz mana. Yerdan balandligi 75. Bu ham 75 plus ekan. Bular ozgina sal kichikroq, bular 75 plus olaverasizlar. Mana. Yerdan balandligi. Yondan to'g'risidan bering mana. Buni 76 chiqyapti, buni 70 plusga olaverasizlar. Yo'q, sizlarga bonus. Narxlari lekin yengil bozordan ko'ra. Mana o'zini chiroyli qo'zichoq qo'ylari mana bular, lekin katta-katta. Eti ham zo'r. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Yeb ichishlari mana hozir ko'rsatib o'tamiz. Yeb ichishlari mana, yeb ichishlari yaxshi. Mana yeb ichishlari yaxshi bular ham. Mana bular ham yaxshi yeb ichishlari. Bir hafta sinab olishaverasizlar mana. Mana hammasi qo'zi variant urg'ochi. Oyoqlari hammasi mana butun sog'lom qo'ylar. Hozir yurgizib hammasini ko'rsatib beramiz mana. Oldidan ko'rinishlari. Mana. Quloqlari. Mana busini sal qattiqroq baylab qo'yibmiz. Hozir yurgizib chiqarib ko'rsatib beramiz. Hurmatli obunachilar, mana hammasini yechib bir qator ko'ra olasizlar mana oyoq qo'li butun, hammasi yeb ichishlari joyida. Mana. Mana shu dahshat mana. Yeb ichishlari haqiqiy zo'r. Mana tumori ham bor ekan mana bu. Mana. Hammasi yarichkalar. Самое главное, puli yengil. Hurmatli obunachilar, mana videolarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar mana. O'tkazgan vaqtlaringga rozi bo'lib qolasizlar.